Oppoq qilib обшивка qilingan. Bu yoqda o'sha boshida tualet deyilganda, keyin кладовка. Mana bu konditsioner uchun joy qoldirilgan, avtomat. Mana bu ichini olib tashladik to'liq. Санузел, endi уборка si hali endi qilamiz. Форточка qoldi. Umumiy ko'rinishi shunaqa. Oppoq bo'ldi ichi. Pollari mana, ikkita deraza qo'yildi. Hozir reshotkasi bilan yashil bo'yashini qilib bersak bo'ldi. Tashqi tarafi сайдинг bilan ishlandi. Fasad. Mana yon taraflari ozgina chalishlari bor hali. Tepa qoshi mana. Shunaqa. Ikkinchi bu склад. Skladimizni umumiy ko'rinishi. Hozir stellajlari yasalyapti buni. Bu tarafga ko'chirildi, oldin bu tarafda edi, hozir bu yoqqa ko'chdi. Dur. Bu yoq санузел. Санузел ham mana deyarli tayyor bo'lib qoldi. Hozir утепление larni qo'yamiz. Yon tarafi. Orqasi bo'yaldi. Hali orqasida ham доработка ishlari bor. Mana bular tozalanib, yana bir слой краска uriladi. И tomi yopildi. Tomi yopildi bu narsa bilan. Umumiy ko'rinishi.